hamma ustalarni aptechkasi o'zi bilan desam ishonasizlarmi? Mana qo'limizda lenta deb o'ylab oldim. Ishonsanglar agar hozir bir joyga zaявка kirdim, nasosi buzilib qolgan ekan. Shuni hozir yonboshlatib qo'yib, alishtirib o'tirdim. Endi tegidagi rezinkasi ozgina qurib ketgan ekan, endi chirigan to'g'rirog'i. Mana shunday yonboshlab turgan bo'lsa, mashinka sirpanib ketib qoldi bexosdan. O'zim ham engash tegidagi o'sha nasoslarni alishtirib o'tirdim. Sal qolsa to'g'risi yelkamga tushib ketdi-da, orada ushlab qolaman deb qo'lim kesilib qoldi. Egasi yugurib chiqdilar, bolam sizga hech narsa qilmadimi? Mashinka mayli, o'zingizga hech narsa qilmagan bo'lsa bo'ldi dedilar-da. Yoshlarga onaxon. Xursand bo'ldim, lekin bori. Shunaqa odamlarni boriga shukr. Tuzatdim, ketdim, bo'ldi. Bolam faqat pulini haftaning oxirlariga tashib beraman, anaqa deb bo'ldi, mayli dedim. Oy oxirigacha tashib bersa ham rozi bo'lardi. Chiroyli qilib kelishtirib berdi u. Yaxshi insonlar borligiga shukr, ko'payishsin.